dengiz itlari. Mavjlanadi atrofda dengiz, quturadi bo'ron tinimsiz. Boshqaradi kemani a'lo bizning jasur kapitan Leo. Axtimizda turib biz bardam, yetkazamiz yuklarni har dam. Biz suzamiz doim ilgari, chunki bizlar dengiz itlari. Yuk tashishda 7 dengizda teng kela olmas hech kimsa bizga. Davyurakmiz hamda qudratli, chunki bizlar dengiz itlari. Kezib chiqib 7 dengizni topolmaysiz bizdek ibratli, sadoqatli do'stlaringizni, chunki bizlar dengiz itlari. Santa Canina boyligi. Yo'lga chiqyapsizlarmi, kapitan? Ha, shunday. Santa Caninaga mushak olib ketyapmiz. Bayram kuni rosa mushakbozlik bo'ladi-da. Sir saqlashni bilasizmi? Ha, bemalol aytavering. Mashg'ulot vaqtida uchura. Voy, bu quvnoqdaydi uchun zo'r iftixor-ku. Dengiz itlari nima deyishdi? Ular hali bu gapdan bexabar. Men borib ogohlantirib qo'yay. Cheka, oxirgi tongni ortishyapti. Roki, qutilarni ehtiyotkorlik bilan joylab chiqinglar. Ana joylab ham bo'ldik. Endi yaxshilab berkitamiz. Ha, yuqoridagilar. Topshiriq bajarildi. Ish bitdi. Jo'nasak ham bo'ladi. Havo ham ochilib ketdi. Hoy, menga qaranglar. Nazarimda u xonim senga gapiryapti. Sizga gapiryapman. Marhamat qilib kapitanni chaqirib qo'ysangiz. Kechirasiz, u hozir kemada yo'q. Unda yordamchisini chaqiring, otaxon. Axborotingiz uchun menman kapitanning yordamchisi. Yaxshimisiz? Buyumlarimni kayutaga olib chiqish kerak edi. Kayutaga olib kirish kerak. Santa Caninaga ketyapsizlarmi axir? Ha, shunday. Men ham o'sha yoqqa ketayotgandim. Sizlarni ogohlantirish esimdan chiqdi. Yanglishmasam, tanishib olganga o'xshaysizlar. Ijozat eting, bu xonim Dolores del Toro. Butun dunyoga mashhur va manzur bo'lgan xonanda hamda uning sodiq hamrohi Anita. Ular bizni kemamizga ketishga lutfan rozilik bildirishdi. Kemamizga xush kelibsiz. Boshimiz ko'kka yetdi. Quvnoqdaydi paraxodining kema jurnali 29-may. Biz ertaga Santa Caninaga ayni o'z mustaqilligini nishonlayotgan kunda yetib boramiz. Mushaklari ham aynan shu marosim uchun olganmiz. Kemamizda eng aziz mehmon Senorina Dolores del Toro ham bor. Hachiko, nega quloqingni berkitib olding? Yoqmayaptimi? Ovozini jarangdorligini qara. Bu Xudoning inoyati shunday emasmi? Bunday hayratomuz layoqat sohibasini xonandalik san'atining yuksak cho'qqilari sari kuzatib borish quvnoqdaydi uchun ulkan baxt va iftixordir. Men bu haqda she'r ham to'qidim. O sohib jamol, Dolores xonim, unutmaymiz ovozing nafis, yetaklagay bizni udoyim, qo'yinlarda olqa har nafas. Voy, xuddi bulbulday sayraydi-ya. Qurvaqaga o'xshab vaqillayapti. Namuncha bemasa bo'lmasa. Kechirasizlar-ku. Lekin buni dengizga to'kib yuborish kerak. Bunday ovqatni hatto mushuklar ham yemaydi. Voy, men uni ko'p pishtirilgan qaymoq bilan nondan tayyorlagandim. Men pishiradigan maxsus taom esa sholg'om bilan dimlangan go'sht. Tayyorlay. Olmos bu taomni Doloresdan hech kim o'zga. La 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 la. Yordam qilur bosh oshpazimiz. Sabzavotlarni archishimizga, karton
boshqa yo'sin. Sabzi karam va sholg'omni achchiq yoddan chiqay debdi. Ketma-ket solamiz qozonga. So'ng qo'yamiz past olovga. Menimcha kapitan, yana och qolamiz. Ovqat tayyor. Bugun sholg'om bilan go'sht yeysizlar. Qani kapitan, bir mazasini tatib ko'ring-chi. Juda mazali taom bo'pti. Bu maqtov ertangi konsert ovozimni yanada jarangdor qiladi. Sizni ovozingiz hamisha bamisoli Santa Canina olmosidek go'zal bo'lib qolaveradi. U dunyodagi eng katta olmos ekanini eshitganmisan, Anita? Ha, mashhur Kaninor olmosi. Kaninor olmosi. Konsert chog'ida bu bebaho tosh ko'ksimni bezab turadi. Graf Barzo, umidim sizdan bugungi konsert ko'ngildagidek o'tmog'i lozim. Ha. Tashvish chekmang, olmos shu yerda. Ha. Janob Bonito, kamina barcha ishni pishitib qo'yganman. Hammasi siz aytgandek bo'ladi. Menga bemalol ishonavering. Xavotir olishga o'rin yo'q. Bu yog'ini o'zim bilaman. Demak, teatrda ko'rishamiz, ha, kapitan? Ha, yuklarni tushiraman boraman. Yodingizda bo'lsin, graf. Olmosni xonim sahnaga chiqishi oldidan olasizda, konsert tugagan zahoti darhol joyiga qo'yib qo'yasiz. Ko'nglingiz to'q bo'lsin, janob Bonito. Xush kelibsiz. Signorita Direttore, Santa Canina sizga muntazir. Men uchun bu katta sharaf, azizim Bernardo Bonito. Ko'nglim sezib turibdi, konsert zo'r o'tadi. Qani, endi repetitsiyani boshlaymiz. Azizim Pet, Kaninor olmasini sahnaga siz olib chiqsangiz devdim. Men? Xo'p. Siz nima desangiz shu, tantanani meni tabrik so'zim bilan boshlaymiz. Qani ko'raylik-chi, yozganimni o'qiy olarmikinman. Saxovatli Santa Canina aholisi. Bugun shahrimizga jahonga mashhur Tepada yaxshiroq ko'rinar ekan. Signorina Dolores del Toro tashrif buyurganlar. Menimcha u yerda hech nima eshitib bo'lmaydi. Muqaddas bo'lgan bebaho Kaninor olmosini ko'ksiga taqqan holda milliy matkamni ijro etadilar. Olmosni signorinaga uning do'sti dengiz iti oshpaz Pet topshiradi. Mana Kaninor olmasi juda bebaho. Ehtiyot qiling, tag'in yo'qotib qo'ymang. Boravering. Dolores xonim. Graf, Kaninor. Yo'q, bo'lishi mumkin emas, yo'q. Kaninor. Axir bu shisha-yu. Ha, shisha. Yarabaslar Kaninorni o'g'irlashibdi.
oxirgi marta uni siz ushlagandingiz. Demak, siz o'g'irlagansiz. Qani, olmasni bering. Bering, bering. Qani, cho'zing, olmasni bering. Şerifçiliği işler gelsinler. Ablaklar. Akıl. Kaninor, hayriyat. Sizler neyse. Soğukçular. Oy Kaninor. Hiç kimi çıkarmaylar. Hamdını tuttu kılıylar. Buni qarang, kapitan, xuddi tirikka o'xshaydi-ya. Ha, Roki, bu go'zallik shaydolarining unga bo'lgan hurmat belgisidir. Hozir yigitlarimiz maza qilishayotgandir. Hech narsa yo'q. Oxirgi marta so'rayapman. Olmosni qayerga bekitdingiz? Aytyapman, uni men olganim yo'q deb. Bas, yetar. Mana bu sheriklari bilan qo'shib qamab qo'yinglar. Bo'yniga olmaguncha hech qayoqqa chiqarmanglar. Voy. Ana ham tovoqlari. Hibsga olinsin. Nima? Aybdormasmiz, kapitan. Bizni qutqaring. Tezroq bu yerdan juftlarni rostlash kerak. Azizam signorina, bizni kechiring. Axir o'zingiz tushunasiz, Kaninor. Eshitishni ham xohlamayman. Meni tinch qo'ying. Odamlaringizga ayting. Meni hozir kemaga kuzatib qo'yishsin. Xo'p bo'ladi, xonim. Barzo, signorina Del Toroning paltosini keltiring. Tezroq. Ijozatingiz bilan sizni kemagacha kuzatib qo'ysam. Yo'q, siz shu yerda qoling. Butun teatrni tintuv qilish lozim. Soqchilar, xonim bilan Anitani kemaga kuzatib qo'ying va ularni o'sha yerda qo'riqlattiring. Yo'q, kapitan. Ay, ehtiyot bo'l. Voy! Kapitan, tezroq. Olmosni bizni yigitlar o'g'irlagan degan gap kimdan chiqdi o'zi? Signorina-ku. Bizga faqat u yordam bera oladi. Qorong'i tushguncha kutish kerak. Ha? Xo'sh, yigitlar, endi nima qildik? Shunisi aniqki, panjarani sindira olmaymiz. Yana bir ko'r. Hozircha. Hay kapitan, qarang, Chirko. Demak, ularni o'sha yerga qamashibdi. Afsuski, hech nima qila olmaymiz. Menda bir fikr bor. Hamma yoqni tindib chiqdim, janob oliylari. Bu yerda ham yo'q. Bir ilojini qilishimiz kerak. Axir bayramni qoldirib bo'lmaydi-yu. Dolores chaqirtiring. Buyrug'ingiz bajariladi, muhtaram hokim. Kimsan? Bu men kapitan Leo. Qamoqqa olindingiz.
Joningdan umiding bo'lsa qo'lingni ko'tar. Hozir. Chiqa qol, baribir chiqaraman. Ha, qara. Ularda ayb yo'q, buni aniq bilaman. Chunki ularni yonida edim. Ularni gunohsiz ekaniga zarracha shubha yo'q, lekin buni isbotlash kerak. Shuning uchun sizdan yordam so'rab keldim. Soqchi. La'nat. Yura qolinglar. O'zi ham ayni vaqtida kelibman. Xalqimga nima deyman? Nima deyman xalqimga? Nima deb bahona qilaman? Bu yer juda ajoyib ekan, to'g'rimi, Anita? Mana shu bizga asqotadi. Qani, Anita, ketdik. Roki! Tezroq! Dolores, tayyorlaning. Men tayyorman, boshlayvering. Menimcha endi ko'chdi. Sal o'ngroq olamiz. Shunday. Chiqyapti. Yaxshi, ana bo'ldi. Endi yondiramiz. Yigitlar, bu Roki bilan Anitaning ishi. Biz endi arqonni panjaraga mahkamroq boylashimiz kerak. Endi Doloresning yoniga qayt. Nima qilishni bilasan, ha? Ha, Roki, bilaman. Jo'naymiz, kapitan. Kema yurg'izilsin. Olg'a Dolores. Stop mashina. Anita, Dolores. Qani yigitlar, tezroq. Roki, pastdagilar javob bermayapti. Yukxonaga kiringlar. Bo'lmasa, kemani portlatib yuboraman. Meni ma'zur tutasiz, signorina. Cho'ntagingizda omonatim bor edi. Kaninor meniki. Uni siz o'g'irlagan ekansiz-da. Bu sirligicha qoladi. Nimagaki hozir hammangiz o'lasiz. Buna qolinglar. Tezroq. Safaringiz bexatar bo'lsin. Qochib qol! Qaranglar, qayiq. Yer oshgani qoldi. Hozir ketaman. Arqonga qaro hayda.
Hozir men homiyoni qarab chiqaman. Qiziq, qayerda bo'lishlari mumkin? Kapitan, qayerdasan? Pastga tush. Bo'la qol, yugur. Tez bo'l, portlab ketamiz. Ha, yo'q, ulguraman. Chiko, tirikmisizlar? Barakalla Tim. Sen nafaqat kemani, balki Santa Caninoni boyligi bo'lmish Caninorni ham qutqarib qolding, ha? Hurmatli Santa Canina aholisi, do'stlarim, bilaman bayramni boshlanishini sabrsizlik bilan kutmoqdasiz. Lekin afsuski, sizlarga o'ta noxush xabar aytmoqchiman. Caninor Hayriyat topilibdi. Kapitan, sizga va do'stlaringizga munosib minnatdorchilik izhor etishga ojizman. Santa Canina hokimi sifatida sizlarni shaharning faxriy fuqarolari deb e'lon qilaman. Bu yerni qadrdon portingiz deb biling. Keyingi safar kelganingizda sizlarni teatrimiz rahbari etib saylangan Signorina o'z rabo qo'shiqlari bilan qarshi oladi. Demak, men ham shu yerda qolarkanman. Men sizlarni sog'inaman. Hammadan ko'proq seni. Tim. Bu munosabat bilan Signorinaga atab she'r ham yozarsan hali? Albatta. Biz yaqin orada yana Santa Caninaga qaytib kelsak kerak, menimcha. Ofarin! Kameras Continental, Cine Group, Le Film de la Perrine, Frans 2 studiyalarining qo'shma mahsuloti. Ssenariy mualliflari Michel Haylard, Patrick Renyard, Tony Scott. Rejissyor Olivier Poiret. Bastakor Marko Gianetti. Film O'zbekiston televideniyasining buyurtmasiga binoan O'zbek telefilm studiyasida dublyaj qilingan. Dublajda artistlardan Farhod Abdullayev, Rustam Karimov, Inog'om Odilov, Fayzulla Ahmedov, Hojiakbar Komilov, Oybarchin Bakirova, Svetlana Murodxo'jayeva, Yo'ldosh Abdukarimov, Bekzod Muhammad Karimov va boshqalar ishtirok etishgan. Dublaj rejissyori Kamoliddin Usmonov, rejissyor yordamchisi Matyoqub Orziyev, ovoz rejissyori Svetlana Abdurahimova, tarjimon Mirzamurod Olimov, muharrirlar Qodir Mirmuhamedov, Komil Tursunboyev, video muhandis Yevgeniy Kononov hamda Baxtiyor Rahmatullayev.